Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. O'zbekistonning eng yangi tarix fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz mustaqillik yillarida Qoraqalpog'iston Respublikasi. Ushbu mavzu bo'yicha quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi rejamiz O'zbekiston mustaqilligi yillarida Qoraqalpog'iston davlatchiligi taraqqiyoti. Ikkinchi rejamiz mustaqil Qoraqalpog'iston davlatining ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyoti. Uchinchi rejamiz xalq ta'limi, fan va madaniyat. Demak, tarixga nazar tashlasak, 1924 yili Turkiston asrining Amudaryo viloyati va Xiva xonligining Xo'jayli hamda Qo'ng'irot tumanlari hududida Qozog'iston asr tarkibida Qoraqalpog'iston avtonom viloyati tashkil etildi. U 1930 yildan RSFSR tarkibiga kirdi. 1932 yilda Qoraqalpog'iston avtonom respublikasiga aylantirildi. Qoraqalpoqlar tarixida 1936 yil muhim siyosiy voqealik sifatida abadiy qoldiki, mana shu yilda ular o'z taqdirlarini O'zbekiston sir tarkibiga kirish bilan belgiladi. 1990 yili 14 dekabrda Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Kengashi o'zining 4-chi sessiyasida O'zbekiston Respublikasi tarkibida Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat suvereniteti to'g'risidagi deklaratsiyani qabul qildi. Mazkur deklaratsiya 1991 yili 31 avgustda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligi asoslari to'g'risidagi qonunda o'zining huquqiy maqomiga ega bo'ldi. Unda Qoraqalpog'istonning hududiy yaxlitligi va mustaqilligi to'la e'tirof etildi. Qonunda Qoraqalpog'iston va O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar, teng huquqlilik, ikki tomonlama shartnomalar, bitimlar va boshqa qonun aktlari asosida mustahkamlanishi ko'rsatib berildi. Shuning bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 70-chi moddasiga e'tibor qaratsak, Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi tomonidan himoya qilinishi belgilab qo'yilgan hamda Konstitutsiyaning 21-chi moddasiga asosan Qoraqalpog'iston Respublikasi fuqarosi ayni paytda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi hisoblanishi ham qayd etilgan. Bu Qoraqalpoq xalqiga O'zbekiston xalqlarining barcha huquqlaridan foydalanish imkonini berishi, ularning haq-huquqlari va erkinliklarini kafolatlaydi. Va shu o'rinda ta'kidlab o'tish kerakki, Oliy Majlis Senati raisi o'rinbosarlaridan biri ayni Qoraqalpog'iston Respublikasi vakili bo'lishini ham ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Majlisining 1992 yili 14 dekabrda bo'lib o'tgan 11 sessiyasida Qoraqalpog'iston davlat bayrog'i, 1993 yili 9 aprelda bo'lib o'tgan 12 sessiyasida davlat tamg'asi. 1993 yili 4 dekabrda bo'lib o'tgan 14 sessiyasida davlat madhiyasi tasdiqlandi. Va Orol dengizi haqida ham to'xtalib o'tish kerakki, Qoraqalpog'iston xalqi Islom Abdug'aniyevich Karimovning BMT minbaridan turib, dunyo mamlakatlarini Orol dengizini saqlab qolishga qarata chaqirig'ini katta bir e'tirof bilan kutib olishdi. Ayni Islom Abdug'aniyevich Karimov tashabbusi bilan 1994 yili 14 yanvarda Nukusda Markaziy Osiyoning 5 davlat prezidentlari hamda Rossiya Federatsiyasining prezident vakillari ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvda Orolga va Orol bo'yi aholisiga amaliy yordam berish masalasi muhokama etildi. 1995 yil sentyabrda Islom Abdug'aniyevich Karimov tashabbusi bilan Nukusda o'tkazilgan xalqaro konferensiyada esa bu tarixiy voqea bo'ldi. Bu anjumanning asosiy hujjatlaridan biri Nukus deklaratsiyasi bo'lib, unda butun dunyo jamoatchiligi e'tibori Orol muammosiga qaratildi. Qoraqalpoqlar haqida gapirganda ma'naviyat, madaniyatiga ham to'xtalib o'tish kerak bo'ladi. Qoraqalpoqlar xalqi nihoyatda boy ma'naviyatga ega xalq hisoblanadi. Mustaqillik tufayli Qoraqalpoq xalqini qadriyatlari qayta tiklanish imkoniga ega bo'ldi. Adolat, tenglik, ozodlik, erk uchun kurashgan Ernazor Oloko'z, Oloyor Do'stnazarov singari xalq qahramonlarini jasoratli
Qoraqalpoq farzandlarini orzu armonlari demak amalga oshdi. Milliy madaniyat, ma'naviyatni qaror topishida Qoraqalpoq xalqining klassik shoirlari, Berdaq, Ajinyoz bobolar ijodiy merosi to'la tiklanishiga, ularni xotiralarini ulug'lanishiga yo'l ochib berildi. Shu o'rinda alohida e'tirof etish kerakki, Qoraqalpoq davlat universitetiga Berdaq nomi berilganligi, Nukus davlat pedagogika institutiga Ajinyoz nomi berilganligini ham e'tirof etish kerak bo'ladi. 1992-yilda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Qoraqalpoq filialiga Qoraqalpoq bo'limi maqomi berildi. 1994-yilda Fanlar Akademiyasi tarkibiga O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligiga qarashli tajriba instituti va tibbiyot klinikasi ham kiritildi. Demak, sizga ushbu mavzu bo'yicha ko'proq ma'lumot olish uchun tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxati bilan tanishib chiqing. E'tibor uchun tashakkur.